Man Inagamova Marfa Abduvarisovna, oliy toifali vrach shifokorman. NS Medical klinikasida ultratovush diagnostikasi shifokori lavozimida ishlab kelmoqdaman. Bizni klinikamizda UZI tekshiruvining barcha turlari olib boriladi. Qorin bo'shlig'i a'zolarini ultratovush tekshiruvi, kichkina chanoq organlarini UZI tekshiruvi, buyrak, почка, siydik qopi UZI tekshiruvlari, urologik tekshiruvlar, homiladorlikni erta tashxislash, homiladorlikni ikkinchi, uchinchi semestr UZI tekshiruvlari, Doppler skrining, bosh miyaning sonografiya tekshiruvi, braxitsefal сосуд larning UZI tekshiruvi, limfa bezlarining UZI tekshiruvi, bulardan tashqari qo'l va oyoq tomirlarining dopplerografiya tekshiruvlari olib boriladi. UZI tekshiruvi juda oson, qulay va bezarar hisoblanadi. Hatto yosh bolalar bu tekshiruvdan oson o'tishligi mumkin bo'ladi. Albatta bizning klinikamizga murojaat qiling yoki call центр imiz 18 17 ga qilib barcha ma'lumotlarni olishingiz mumkin bo'ladi.